Azizlar, dasturimiz alo kayfiyatda davom etadi. To'g'ridan-to'g'ri jonli efirda omon-omon dasturni tomosha qilyapsiz. Ajoyib qo'shiq dasturimizni davom ettiradi. Aziz mehmonimiz Davronbek Ahmedov kuylaydilar. Qani qarshi olamiz. Onajonlarimiz uchun. Marhamat. Chiligi bizni mo'tabar onajonlarimiz aynan ular uchun bo'ldi bu tarona. Katta rahmat sizga. Sog'-salomat bo'ling. Rahmat aytamiz ajoyib tarona. Onajonlarimiz sog' bo'lsin har doim. Aytganingiz kelsin. Afzal akam qistirvoring deb o'tirdilar ekan. Endi shu joyda onalarga bir chiroyli izhor bo'lsa, qani ikkalovingizdan bir-biridan o'tadigan dil izhorini kutamiz. Onalarga Xatmixon onajonimiz Abzal Bey ekanmi? Onalari, sizning onajoningiz ismlari? Dilbarxon Xojonova bo'lganlari. Allohlar. Onalar uchun, barcha onalar uchun qanday izhor bo'lish mumkin? Eng yaxshisi. Onalarimiz sog'omon bo'lsin, har doim baxtimizga. Juda ham yaxshi ko'ramiz. Endi katta bo'lib, o'zimiz yoshimiz katta bo'lgan sari ota-onalarga qiyinligini shundan keyin sekin bilib borasiz, farzandingizni qanchalik qapalab katta qilasiz, ko'z qorachiqdek asrab, o'zi yemi yedirib, shu suv yesa ham kiyimini farzandiga beradigan darajada yaxshi ko'rib katta qilishadi. Keyin katta bo'lib, biz aql o'rgatish boshlaymiz ularga. U yoshlardan sal o'tdik, endi bilyapmiz ko'p anaqaligini. Onalarimizga rahmat etamiz. Umrlari uzoq bo'lsin. Hayotlarini hayotdan o'tganlarini Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Oxiratlari obod bo'lsin. Jannat onalar oyoq ostida deyishadi. Onalarimiz sog' bo'lsin. Ona bor ekan biz dunyoga kelganmizda. Albatta. Endi onalarimiz duosi bilan mana shu yurtimiz tinch. Onalarimiz duolari bilan mana shu farzandlar kamolga yetadi. Farzandlarning rohatini ko'ramiz. Onalarimiz duolari bilan shu darajaga yetib kelganmiz. Iloyi barcha onalarimiz sog' bo'lsin. Onajonlarimiz bor, dunyo bor deb o'ylayman. Albatta. Sog' bo'lsin. Yana bir xabarni eshitib qoldik. Bu qanchalar rost yoki yolg'on? Bunga hozir oydinlik kiritamiz. Davron Ahmedov va Abzal Husanov. Ular bir qizni yaxshi ko'rib qolishgan. Bu qanchalar rost? Hozir o'sha qizga kim uylangan? Menimcha talabalik yillariga qaytamiz, to'g'rimi? Talabalik paytda biz Abzal bey bilan Toshkent madaniyat texnikumi. Bayt oqardi texnikum bo'lgan. Shunaqa deyilgan. Oqardi texnikum. O'sha payt birga o'qiganmizda. O'qib kursdosh bo'lganmiz. Kursdosh bo'lganmiz. Bitta grupada o'qiganmiz. Yaqin do'st edik o'sha paytlar. U vaqtgacha do'st edik-a. O'sha qiz sabab nima bo'ldi endi yo'q. Olib berdim mana. O'sha paytda shunaqa kuldiruvlardi. Endi yoshlik paytda bo'ladi, bilasiz, yaxshi ko'rib qolasiz. Keyin fikringizni o'zgartirasiz. Avtobus degan yaxshi ko'rib qolasiz, metro degan. Yo, yo, sport zalda o'tiribmiz-da. Ismi nima edi? Matlubami? Sport zaldigini ham aytasiz. Sport zalda o'tirsak, hamma bolalar o'tiruvdik. Bitta ichimizda bitta qismir bola bor edi, kursdoshimiz. Mammas u. O'sha qiz ham kirib o'tiruvdi o'sha yerda. Nega? Afzal yonim turdi, men bu ham o'sha qiz yaxshi ko'rishinki, o'sha yerda bilib qolganman-da. Ungacha bilmasdim. Просто ану силай рахм. Деманда. Просто рахм degansiz-da. Hatto muhabbat emas, bu просто qaraganman. Yaxshi ko'rib ana qilmaganmiz. Endi просто yomon bolalardan himoya qilib yurardik, ha? Bitta o'shani. Mehr ko'zi bilan qaraganmiz-da. Ya, shunaqa yoshli paytda bo'lgan. Hazil huzur qilib yurardik. Ismini aytdingiz. Kimdir izhor qilganmiz sevgisini? Yo'q, unaqa bo'lmagan. Bizani o'sha bola qizga anaqa yurishardi, peshda yurishardi. Tikkalamiz. Bo'ldimi? Yo'q, yo'q. Yo'q, keyin ismini ham aytasam. Aytib bo'ldi. Aytaqa, esingizda qolgan. Aytaqa, navbat sizga. Aytaqa. Yo, turmushga chiqib ketgan boshqa qizga manimcha hozir endi ismini aytmaymiz. Yuragini olga, aytaqa, aytaqa. Hozir ismini aytsangdek, hamma matlubalarni eri ana aytvordim. Bilarmidilar shuni? Bilardim. Yo'q, bilmadim. Bilardi. Biladigan darajada emas. Voy bola, kimni tanlagan u qiz? Men kam gapdim, deyman. Menimcha bu aytgan bo'lsa kerak. Aytolmaganman. Yo'q, kam gap bo'lishingizga umuman ishonmayman. Mana hozir ham ko'rasizlar, gastuga bordim. Anaqalar taqib ketishyapti, petlichka gap. Men mikrofonni ham birinchi bo'lib taqishdim. Ikkita sho'x ashulani ham bu aytdi. Siz ham aytasiz. Menga g'amga bitta ashulani qildinglar-da, hammani g'amga botirib, shu bola nima og'ir ashulani to'radi deysiz-da, ko'rganlar.
Yana shunaqa xulosaga sababchi bo'ldi. To'yga do'ron neta qolamiz. Bu sot ketsa kerak bu. Onam zo'r ekan o'sha. Ha, qudalarni shunga o'ynatamiz. Uzun ekan. Uzun ekan, qistirg yaxshi bo'lar. Hozir shu turmasa qanada. Qudda qot. Qudda yo'yotgan edi. Agar bugun o'sha qizni uchratib qolsangiz, yuz-yuzga tushganda, ko'z-ko'zga tushganda. O'xo, yana qaytyaptilar Umid og'a. Hozirgi xotinim undan yaxshi lekin men. Hozirgisi. Menimcha do'ran ham shunaqa bo'lsa kerak. Hozirgi xotinim. Xudoga shukr, hozir oilamiz o'zimizni. Yo, tanlaganmiz. Baxtimizga sog' bo'lsin oilamiz. Endi shu bo'ldi qala endi. Talabalik davri eslashyapti. Bo'ldi, to'xtaymiz endi, bo'ldi qilamiz. Lekin ular bizni ko'rib o'tirgan bo'lishlari mumkin. Nara SMS ham keldi. U bizaga kursdosh emas edi, anaqa kutubxonachilikda o'qirmidi? Hammasi bilan. Adresini o'zi yeta qolmaydi. A, yuragingizdan chuqur joy egallagan ekan. Bo'lmasa bunchalik ma'lumotlar saqlanib qolmasdi. Kimdir o'sha unga qattiq gapirganda himoyaga himoya qilib nimadir anaqa qilsam, keyin do'ranan himoya qilganda, keyin kim bilib qolgansiz ko'rib. Filmlarda bo'ladi. Men yaxshi ko'raman desam, bu ham yaxshi ko'rar ekan, keyin yo'q, odobli yaxshi qizni yaxshi ko'raman dedim keyin. Bu yerdan ortiq odam chiqib ketsin, bu chiqib ketgan keyin. Oho. U qiz shunaqa deganmi? SMS nomalarini yo'llab turing. Albatta o'z o'rnida, o'z vaqtida o'qib eshitirishga harakat qilamiz. Do'ron aka, laqablari nima bo'lgan talabalik vaqtida? Hamzal aka. Do'ronni laqabi Oxuncha deyishardi. Oxuncha? Oxuncha Madaliyev qo'shiqlarini zo'r aytishardi. Vodiyda shunaqa palonchicha degan anaqa qo'shimcha. Qo'shimcha. Shunga Oxuncha Madaliyev qo'shilib ko'p aytardi-da, ajratish qiyin. O'sha paytda qanaqa tadbir bo'lsa, Oxuncha Madaliyev qo'shiqlarini ijro etardi. Alloh rahmat qilsin ustozi. Qo'shganmisiz to'g'rimi? Takliflar qilishganlarda duolarni olgan. Oxuncha aka, Toshkent kelib qolsalar, uyga taklif qilardik. Vaqt tomonga to'y ketsalar, meni bilan kutardilar. Keyin bu yerda konsert qo'ysalar, durib xalqa bilsalardi, kechqurun uyga olib kelardik-da. Nosib shogird bo'lgan ekan. Ha, shogird bo'lganman. Duolar olgan. Alloh rahmat qilgan. Juda yaxshi inson bo'lgan, Oxunjon aka. Butun O'zbekiston hurmat qilib, yaxshi ko'rardi-da bu insonniki san'atkor ijodlari ham. Juda yaxshi kamdan. Kimda ko'rinmas, bilasizmi, o'zlarini alohida yo'llari bo'lardi. Alohida yo'llari bo'lgan. Yoshlikdan eshitib, etib katta bo'lganmiz, qo'shiqlarini yaxshilar. Afzalbek akammi? Laqablari qanaqa bo'lgan? Ustozlar deysizmi? Sen, ha. Rahmat. Afzalbek akammi? Laqablari dedilar. Endi laqabdan boshlandi-da, Afzalbek kishining. Afzalbekni laqab men bilmay eshitmaganman, birov laqab qo'ygan. Laqablari bo'lmagan? Yo'q, buni hammani kuldirurgan uchun. O'sha afandi. Shunga deyishardi. Diqo, aylar. Kuldirib, kuldirib. Unaqa laqab bo'lmasin, lekin o'shanday erka toy deyishardi, bolalar erkalanib. Hammaga laqab qo'ygani uchun unga qo'rqib qo'yishmagan. Laqablar muallifi. O'sha paytda ham bastakorlikka harakatlar bormidi yoki sizni atrofdagilar, kursdoshlar, ustozlar xonanda deb bilisharmidi? Yo, u yerda ko'p qo'shiq aytmasdim. Hatto do'ram bilan o'sha yerda qanaqadir tadbirlarda, anaqalarda sintezator chalardim. Shunaqa boshqa o'zimiz guruh bor edi, o'sha yerda sintezator chalib yurardim. Endi ikkinchi ovozda qo'shilib yurardim. Alohida guruh tashkil qilingan. Shunaqami? Endi o'zimiz o'sha kursdoshlar yoki o'sha texnikummi, o'zida konsertlar bo'lganda o'sha yerdagi jamoa bilan chiqib chalardik. Do'ram bilan ham xonalarda ham qanaqadir darslar orasida pianino chalib, qo'shiq aytib shunaqa jamoada birga bo'lganmiz. Kuyga mehringiz baribir bo'lakcha bo'lgan o'sha paytda, to'g'rimi? O'sha paytlar o'zida ham menga bilsangiz, o'sha paytda diskot bo'lardi. Argan o'sha klavish diskot bo'lardi. Kichkina, to'g'rimi? O'shanga muzika yozib berardi-da. O'shanga muzika arjog'iga yozib berardi afzal. Ha, o'shandan ma'lum bo'lgan ekan. Ha, yozib berardi. Uni keyin to'yda biz o'sha diskotni muzikani qo'yib, ashularni jonli bu paytda jonli ijro edi, faqat jonli ijro bo'lgan. Muzikasini arjovga qilib berardi o'sha paytda. Hozir diska o'tdi qo'ysak-da bir sho'x qo'shiq eshitsak, nima deysiz? Sho'x qo'shiq mana. Sho'x qo'shiq aytirmayapsizlar. Repertuaringizda juda ham ko'p. Oy kabini tanlab qo'yganmiz. Raqsga tushadigan, tushuradigan tarona. Oy kabi. Rahmat. Qamonamonsa, ey mikrofon qolib ketmasin.
kabi to'lib to'lib kelasan kulib kulib oy kabi to'lib to'lib kelasan kulib kulib menga yor bo'lib bo'lib kelishlaring yoqadi menga yor bo'lib bo'lib kelishlaring yoqadi Biz jonli efirdamiz va kadr ortida bahsli, kayfiyatli zo'r suhbat bo'ldi va biz uni kadrga ko'chirishga harakat qilyapmiz. Agarda hammasini ko'chira olsak, asrimiz davom etadi. Unda ham yaxshisi ko'chadi. Endi esa Abzalbek aka uchun hozirlangan qisqa londa savollarimiz bor. Tezkorlik javob berishingiz kerak. Abzalbek aka, qanday javob tug'ilsa shunday. Xo'p, boshladik. So'nggi vaqtda kuylangan qaysi qo'shiq sizga manzur keldi? O'zbek estradasidan. Dastingdan. Kim taronasi? Dastingdan. Feruza panami? Ha, bo'ldi. Ushbu ancha yillar oldin kuylangan-ku, o'shandan beri manzur kelmadimi? Ish qilib o'z yozmaganmisiz qo'shiq? Yo'q. Yaxshi, davom etamiz. Imkon bo'lsa, qaysi qo'shig'ingizni ustida yana ishlagan bo'lardingiz? Unchalik ko'ningiz to'lmaydi, ha. O'z ishlagan. Baxt menga degan, Mingbir jonga ishlangan. Baxt menga. Soundtrack ham u ham. Ha. Ikki qismli. Boshqatdan. Demak, qaysi qo'shiq tom suvoqqa tushgan, ya'ni tekinga qo'shiq tayyorlab bergansiz? Ko'pmi unaqa? Ko'p. Ko'pmi? To'g'rimi aka, 80% aytib bermagan. A, bunikidanmi? O'rtog'im o'tirib. Ana bilib oldingiz Davron aka, endi o'rtog'im o'tirib. Bunisi tom suvoq deb o'tiraverasiz oldilariga. Do'ran hammasi. Efirda nima deb bitta qo'shiq berasan? Yomg'irli kun, yomg'irli va bor-bor.
Davom etamiz. Qaysi xonanda muvaffaqiyatli chiqqan qo'shiq uchun yana qo'shimcha sizni xursand qilgan? Boshqatdan aytdim, muvaffaqiyatli chiqqan qo'shiq uchun. Zo'r chiqqan uchun sen qilgan qo'shiq bor. Yana xursand qilib ketgan. Qo'shimcha haq to'lagan. Sen berib ketgan u. Xursand. Okay, mana shundan zo'r bo'ldi. Anvar Sobirov Fujida guliga. Yaxshi. Siz tayyorlagan eng qimmat qo'shiq. Tan olib aytaring. Narxini so'ramaymiz. Qaysi qo'shiq ekanligini aytsangiz bo'ldi. Eng qimmat qo'shiq Laylaklar Gulsanamga qilingan. Gulsanam Mamazoitova. Narxi hech shart emas. Yo'q, mayli. Siz ishlagan xonandalar ichida eng injig'i negayam shunga qo'shiq qildim, negayam xo'p dedim, devorgan paytingiz. Qo'shiq bitguncha xunob bo'lib ketganingiz. Aha. Kimga nisbatan? Chapga qaramang. Injiq xonim. Yo, to'g'ri. Unaqa emas. Xo'sh. Keyingi savolga o'tamiz. Yo, yo, yo. Kim eng injig'i, eng injig'i? Kim bo'lgan? Yo, shuni bilishmoqchi edi-da, bu emas. Boshqa endi injig'i bo'lgan-ku, to'g'riniki bo'lmagan, lekin boshqa injig'i. Bu yaxshi bola. Kim injiq bo'pti? Qaysi ayol xonandami? Yo'q, ayollarda emas, erkak xonanda. Ko'p erkaklardan injiq xonanda kim? Yo'q, endi unaqa bekor qilman degani bo'lmagan-ku, lekin shunaqa o'rinsiz anu pishirgan ovqatingizni ko'layveradiganlar bo'ladi-ku. Uni sol, buni sol, to'xta, unaqa qil, to'xta. Kim ko'vlagan shu ovqatni? Oxirida o'zi yaxshi ekan, tuzini olib tashladi-ku. Kimligini aytmaymiz, chunki lekin bu savolga javob bering. Qaysi qo'shiqdan ko'nglingiz to'lmagan? Aytganman xafa bo'lishdi-da, bir marta aytsa qattidir. Baribir aytibsiz-u. Yo'q, keyin aytmaydigan bo'ldim. Mayli, lekin buni aytasiz. Qaysi qo'shiqdan ko'nglingiz to'lmagan, lekin u kutilmagan muvaffaqiyatga erishgan? Ko'nglingiz to'lmagan, lekin hit bo'lib ketgan. Ko'nglim juda ham to'lmagan emas-u. Bunaqa Qilichbek Madaliyevga o'zbek emas degan qo'shiq qildik. Shunchaki aniq internetlar uchun qilamiz deb qilindi, terroristlar videolar qo'shilib qilindi-da, shu qo'shiq ommalashib yaxshi bo'ldi, shu o'ylaganimizdan yaxshi bo'ldi. Afzalbek Husanovni 3 so'zda ta'rifling, ya'ni o'zingizga ta'rif bering. Qanaqa odam? 3 so'zda, 3 ta harf bas. 3 ta so'z, yo'q. 3 ta so'z yetadi. Ishda so'z bo'lsa bir maqtaydigan paytingiz keldi u odam o'zi. Samimiy. Aha. Samimiy, samimiy. Ishda samimiy. Ishda samimiy. Hazilkash. Yaxshi. Haqiqatda samimiy jazz. Rahmat, javob uchun rahmat. Tobora kamayib borayotganligi uchun tezkorlik bilan keyingi jarayonga o'tamiz. Bugun xalqaro miya kuni ekan. Shunday ekan, uni sinab ko'rishimiz kerak. Xalqaro miya. Endi bu o'zimizda xotira bilan aloqador. Davron aka, sizdan boshlaymiz. Sizga 7 ta raqam taqdim etiladi. Shulardan nechtasini bizga qayta aytib bera olasiz? Eslab qolishga harakat qiling. Demak, biz boshladik. Yaxshi, menga tushunarli. 13 68 76 43 32 17 91 76, 17, 91, 13, 32, 32, 65. 5-tasi takror aytildi. 5-tadan? 7-tadan. 7-tadan 5-tasi to'g'ri javob tariqasi. Yana 2-ta taxmin qilishingiz mumkin. Noto'g'ri bo'lsa. 65 ham bor. Yana bitta ayting. 22. Yana bitta. 22. Bitta raqam ayting. Qaysi kunda to'yingiz yo'ligini aytasiz? 6 ta javob aytdingiz, yana bitta kerak. Necha yana? Taxminiy. 64 aytdik-ku. Bittasi aytib ola qoling, endi 99 ta raqam bor. 25 o'sha kuni to'y yo'q bo'ldi. Yetdimikan? 76 ni birinchi aytdim. O'sha boshida aytilgan 5 ta javob to'g'ri. 68 va 76 topilmadi. Lekin zo'r natija. 76 ni aytdilar. Boshqasi. Demak, bitta qaysidir topilmadi. Afzal aka, to'g'rinaganini o'tasiz. Ishonaman. Menga ham bormi? Ketdi. Eslab diqqat qilamiz. 18, 46, 23, 63. Boshqatdan boshlab. Ketdi. 18, 46, 23, 91, 7, 63, 9. 63, 9. 26, 48 dan bormidi? 7 bor edi. 14. Yana 2 ta. Doku tartding anaqa. Mana. Ko'ryaptim. 25 bor ekan. Yana bitta aytayin mayli. 96. Doron akamni bo'yin bog'lari ustun keldi hozir yana.
to'rtta to'g'ri topdilar. A, 3ta to'g'ri topdilar. 7dan 3ta. Mana 7.99 topdingiz. 60-chi ham topdingiz mayli. To'rtta, to'rtta, to'rtta. Endi esa yana bu topganlarim bu eslamayapti. Hamma gap bu xotirada. Ha, bu ham 76 ni eslamadi. Ularni oldim xotirasini tekshirish kerak menimcha. Qadir ortidagi jarayonga qaytaylik, umid qilaman. Qadir ortidagi jarayon. Xo'sh, siz ham sinchiklab bir qarang, Davron aka. Kimga o'xshaydilar? Kimga o'xshaydilar? E'tibor qarating. Ular juda ham mashhur inson. Albatta, o'xshab turdi, o'xshab turdi. Qarang, ko'zlaringizdan qarab turing, ko'zlaringizdan. O'sha holatda Jean-Claude Van Damme. O'xshaysiz rostdan. O'xshaysiz. Ko'pchilik o'xshatgan. O'xshatganmi oldin ham? Ha? Ko'pchilik o'xshatish. Ha, yoshligimda o'zi meni ko'pchilik shu qarindoshlarim shu sen Jean-Claude Van Damme o'xshaysan deb yurardi. Keyin o'zi yoshligim sochlarimni kalta qilib yurardim. Keyin o'qiyotgan paytlarimizda afzal shu narsani payqab qolib, afzal shu narsani sezib qolib, bu boshlagan keyin shu narsa. Talantini bilib. Trendga chiqib ketgan keyin. Van Damme. Sen Jean-Claude san deb ana menga rasmni jo'natib turading qanaqadan? Telegramda. Jean-Claude Van Damme. Yana kim bor? Hozir. Chak Norrisni, Silver Stallone hammasi turishadi. O'rtada Van Damme turgan bo'ladi. Unda belgilab tepasiga Davron Ahmedov yozib qo'ygan. Albatta, har kim hayotda kimgadir o'xshab ketadi. Xonandalarni kiyimida yurgani uchun har doim galsuda kostyum shimda yurgan. Va bugun bizda bu imkoniyat bor. Shuning uchun ko'pchilik Van Damme eslamaydi-da. Jean-Claude Van Damme o'sha formada, achkilarda. O'sha musiqa, o'sha raqs bo'lsa, lekin Jean-Claude Van Damme yoshligimni o'zi hurmat qilaman o'sha aktyorni. Yoshligimdan kinolarni ko'rib katta bo'lganman. Hozir hurmatingizni ko'ramiz, qay darajada ekanligini. O'sha mashhur raqsi bor. O'sha mashhur raqs bor. Ijrosi sizdan. Van Damme raqsga tushganmi? Hali bir sahna Van Damme raqslarini sizdan kutamiz hozir. Ha, hozir ko'rasiz abzal aka. Musiqasini hozir. Rejissyorlarimiz aytmoqchimiz. Musiqa bo'lsin Van Damme o'sha filmdagi. Musiqa qo'yinim mana qamadi. Endi libos biroz o'zgacha, lekin tasavvur qilishga urinib ko'ramiz. Ana Van Damme ko'zlari mana. Marhamat. Yo'llarda bo'lsa biroz. Balaro. Oldingi chiqamiz balki? Ha. Ha, Davron aka. Ooo! Yaxshilab! Avza! Siz bana oynaydı. Ha! Bana kaydı oynaydı. Halattan çık gitmeyin, halattan. Bana, bana, bana. Süper kalka bana. Kulmasına bak, ciddi. Ooo! Bana, ha. Paramla kaç kik yeriydi. Holatda, holatda, holatda. Bu ko'rsatuvni shu bilan yakunlaysak ham bo'ladi. Safar, Safar. Qora mayka oqshimda sizni kutamiz. Bo'ldi. Ko'z oynak bilan. Agarchi ikkita avtomobil studiyaga sig'sa, mana shpagatni ham ko'rsatardim. To'g'rimi aka? Van Damme eng mashhur turklardan biri. Uni lekin qila oladi, sport bilan yaxshi anaqa bo'lganlar. Ha. Matlu o'shanda karateda nimadirlar bormi-da, to'g'rimi akami? Ha, belbog'lari bor. Yo, Valjon Shamshiyev bilan adashtirib. Bel yo'q. Karateda belbog'ingiz yo'q. Yoshligimda karate bilan shug'ullangan. Bir ana tumanni sport markazida siz suratingizni ko'rganman-da, men yoshingizda qatnashganmiz ha, bo'lgan. Ha. O'zi qoyil, lekin taqlidni kutamiz sizdan. Keyin safar. Shpagat bo'ladi. Shpagatda kengiz. Bugun nima xalaqit beradi? Inson bir yaxshi insonga taqlid qilsa, yaxshi kimnidir yaxshi ko'rsangiz, bu yaxshi narsa. Birovni yomon ko'rib, nima deydi, baxillik qilishdan xudo saqlasin-da. Albatta. Yaxshi ko'rish kerak, o'zingizga kerak narsani olish kerak. Albatta, ayniqsa tongi dasturda kayfiyatlar a'lo. Mana shu kayfiyatni saqlab qolgan holda sizni sahnamizga taklif etamiz. Ajoyib bir taronani qarshi olamiz. Qani marhamat. Haqiqiy ijodkorlar ana shunday bo'lishadi. Har qanday vaziyatda muxlislarni birinchi o'ringa qo'yishadi, xalqimiz uchun ijod qilishadi. Nima bo'lganda ham mana shu asliyatiga sodiq bo'lib qolgan ijodkorlar safida bo'ling deymiz. Afzalbek aka, sizdan yangidan-yangi ijodiy namunalar kutib qolamiz. Chunki keyingi paytda biroz juda kamnamo bo'lib ketdingiz. Bu sizga katta e'tirozimiz. Yangidan-yangi qo'shiqlarni kutib qolamiz. Zo'r-zo'r qo'shiqlarni o'sha san'atkorlarga, bizde do'stlariga san'atkorlarga ulashadigan yigit-da bu yigit. Asosan endi bu hozir ham aloqangiz bormi dedi, yo'q desam o'g'lim qilgan ekan arrangement. Buni o'g'li Sardor bilan joyga qilib bergan. Ana gap qayerda? Farzandlariga ham xususiyat bor ekan. Yana xursand qilishingiz kerak ekan, do'stlar aka.
O'zingiz uchun yaxshi qo'shiqlarni, qizg'anishingizni kutib qolamiz. Rahmat. Shunaqa. Biz har doim Omonamon ko'rsatuviga, Afzal aka Doronaga Omonamon ko'rsatuviga muxlislar yaxshi ko'radigan va o'zimizni yaqinlarimizni chaqirganmiz. Siz uchun eshigimiz doimo ochiq. Yana kutib qolamiz. Samimiyligingizga. Ham bo'lgan. Doron bilan o'zi kursdosh yaqin o'rtog'imiz-ku, birgalikda ko'rsatuvda har hech chiqmagan. Bugun premyera bo'ldi-a bu? Zo'r bo'ldi. Men rasa xursandman. Bosxon bilar ekan mana do'stligimiz. Afzal bey do'st sizdan bilan deydi. Ye sizdan bilan. Chiroyli o'tkazamiz deb. Bosh kelmasdimi masalan? Kulishga tayyorgarlik ko'rib keldim. Uyda borim. Albatta. Bugunlarga kechgacha shunaqa xursandchilik bo'ladi. Va shuning uchun ham kayfiyatli bo'ldi bugungi dasturimiz. Bugungi tashrifdan juda ham xursandmiz. Keyingi tashriflarni ham yangi bir yangiliklar bilan qarshi olinishini kutib qolamiz. Kam bo'lib qoldi chunki sizniki Afzal bey aka. Shuning uchun. Ha, ashula nima? Bu ko'p etdi. Gal suv taqib kelaman. Keyingi dasturga olib qo'yamiz. Keyin safar gal suvda kelaman. Bo'ldi. Ko'proq aytamiz. Kelishuvlar imzolandi aziz qadrdonlar. Mana shu kayfiyatni o'zingizni bugun kun davomida saqlab qolasiz degan umidamiz. Bugun esa Omonamon dasturining ushbu soniga yakun yasaymiz. Yana Omonamon kunlarda, Omonamon dasturida didorlashguncha xayr. Omon bo'ling. Salomat bo'ling.